Assalomu alaykum. Biz sizni Target Education o'quv markaziga taklif etamiz. Bizda rus tili, ingliz tili va IELTS, nemis tili, koreys tili hamda mnemonika, matematika va yaqinda ochilgan Shazam aktyorlik klubiga taklif etamiz. O'z talantingni qo'ldan boy berma. Ha azizlar, bizda til va aktyorlikni o'rganishdan tashqari, balkim veb dasturlash va grafik dizayn o'rganish imkoniyatiga egasiz. Shoshiling, faqat sizlar uchun. Mana qarang, kim sizlar? Sizni so'rayapman, kimsiz? Kichkam. Prosta o'tib ketyotdim. O'tib ketaver. Ha azizlar, shu bolaning gapini yodlab ololmadim, lekin shu bolaning gapida jon bor. Kelinglar.